O'zbekistonda iqtirodi zo'ri, chorvachilikda yaxshi pul topaman va uyda shahar sharoitida qo'y, tovuq boqaman degan aka-ukalarimiz uchun zo'r sharoit qilib qo'yilgan. Yig'iladi, chashiladi. Bir chekka ixcham qilib olib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bunda qolgan narsalarni ham boqsangiz bo'ladi. Sizlarga narx-navosi ma'lumotlarni berib o'tamiz. Dastlabkalar necha pul bo'ladi? Bir roshdan sizlarga mana shu tanishtirib o'tamiz. Ketdik bo'lmasa. Assalomu alaykum. Salomatsizmi aka? Yaxshimiz aka. Sog'lashmi? Xo'p, ashu ixchamidan boshlasak. Xo'p. Aka, bu eni bo'yi 1 bo'ladi, uzunligi 1.5 metr. Bu endi jich adashib ketdingiz, bu chachilmaydi yoni, yig'ilmaydi. Bu yig'ilmaydi. Mana bunisi yig'iladi. Bunisi yig'iladi kattasi. Bu kichkinasi yig'ilmaydi, sabab mayda ish bo'lib ketadi. Bu 10 ta tovuqqa moslangani. Razmeri eni bo'yi 1, uzunligi 1.5 metr, ichiga 8 tadan 10 tagacha tovuq ketaveradi. Yig'ilmaydi yon, xudo xolasa. Setkalari baquvvat. Biz kontrol materiali ishlatmaymiz. Bu profil, toza profil bo'ladi, mana ko'ryapsizmi? Mana zo'r. Stop, o'zi to'xtaydi mana, ko'rasizmi? Shu tomonlari yaxshi ishlaydi. Chiroyli. 10 ta tovuq. Narxini aka buni 1 million 300 ming qilib beramiz. 1 million 300 ming. 1 million 300 ming qilib beramiz. Endi bunisiga keladigan bo'lsak, bu kattarog'i, bu 30 ta 35 ta tovuqqa moslangan. Xolasa kaptar boqsin. Qondaqlari bor, ko'ryapsizmi? Ha, ichkariga qondaq ham. Qondaq bor, ha. Qondaqi bor. 2.5 metr, 2 metr. Eni bo'yi 2 metr, uzunligi 2.5 metr bo'ladi. Buni narxini aka 3 million 300 ming qilib beryapmiz. O'ta katta bu, 35 tadan 40 tagacha. Xolasa kaptar, tovuq, it, quyon nima boqsa boqishaveradi. Ko'proq dalalarga ham olishyapti buni. Odamlar yashaymiz biz. Hayvonlardan boshqa qilgani, hali vaqtinchalikka turgani bo'laveradi. Ichiga ko'rpa to'shay solib qo'yadigan bo'lsa misol uchun. Turaveradi aka. Boshqa mahal tovuqqa, uvuga ketaveradi. Bu ikki tomon eshikli ekan-a? Eshigi bittasi ichkariga ochiladi, bittasi tashqariga ochiladi. Zo'r ekan. Bir tomondan hayda, bir tomondan. Ha, sababi akamizni bir tomoni bunday zakaz qilgan buni, bir tomoni bunday pastligini hisobiga eshik tegib qoladi. O'sha hisobiga ichkariga, bittasi tashqariga ochiladigan qilib berganmiz aka. Shunaqa, endi bunisi uzunligi 2.5 metr, eni bo'yi 1.20lik bo'ladi buniki aka. Bunga 18 tadan 25 tagacha tovuq ketaveradi. Buni narxini aka 2 million 700 ming qilib beramiz dastavkasi ichida Farg'ona vodiysiga. Qolgan joyga kelishadigan holda qilib beramiz. Endi bunisi 2 metrligi aka. Birga bo'yi eni 1 metr bo'ladi, uzunligi 2 metr. Bunga ham 15 ta tiniq ketaveradi. 15 ta tiniq ketaveradi aka. Don solinadiganlar ham joyiga chachilib ketmasa ekan, chuqur aka. Mana eshiklarni ko'ryapsiz, hamma yo'q bor aka. Zo'r. Yopib yuborasiz, xudo xolasa. 15 ta tiniq ketaveradi. Dastavkaga ham udobniymi bu? Dastavkaga esa muammo, dastavkasini olayotgan odamga muammo bo'lmaydi. O'zimiz yetkazib beraveramiz, xudo xolasa. Kelishilgan holda telefon qilishaveradi, xotirjamchilikda, xudo xolasa. Xafa qilmaymiz, o'zimiz ishlab chiqaramiz. Mana orqangizda ham ko'rsangiz mana. Kelinglar, olib kelgan. Yasalayotgan jarayon. Ha, mana yasashyapti. Xudo xolasa. Setkalar ham baquvvatidan qo'yiladi mana. Setka ham baquvvatidan qo'yiladi. Chiqib ketadimi, u bo'ladimi? Bularga yangi-yangidan. Haligisi ham kataga. Bu tomonda qo'yxona yasashyapti aka. Bizda bundan tashqari, kataglardan tashqari qo'yxona ham bor aka. Mana qo'yxonani tanishtiradigan bo'lsam, bunisi ana 1.5 ga 1.5 razmerli aka. 1.5 ga 1.5 razmeri. Demoqlar 3ta, 4ta qo'zi sig'oradi. Katta qo'chqordan 2ta sig'adi. Qo'zi bo'ladigan bo'lsa 4ta qo'zi sig'oradi aka. Narxini necha pul qilib beradi? Buni endi narxini aka vodiy bo'ylab dastavkasini 2 million 100 qilib beraman aka. 2 million 100. Bu yig'iladigan? Ha, bundan arzon qo'yxona ham bor. Buni endi materiali aka, mana u profil bo'ladi mana bu narsa. Bu kontrakt material bas. Profil. Tushunyapsizmi? Profil qimmat yuradi, zavodskiy. Ko'rasiz, o'zi chekkalari ham, ramkalari ham tiniq, tur burchak bo'lib, tekis turibdi. Endi kontrakt materialni bunaqa chiqara olmaysiz. Bunaqasini ham qilib beramiz, arzonroq. Endi bu yapimiz bilan kontrakt material bo'lmaydi, yaxshi bas demoqchi bas biz aka. Bo'lsa kontrakt material jicha. Hali sal nimaroq bo'ladi. Tekis ish bo'lmaydi. Oxirlari ham chiroyli chiqdi. Oxirlari chiroyli aka. Xolasa baquvvat, ushlab turish uchun ham baquvvat. Eng muhimi qo'yib tomog'ini boshqasini kesib qo'ymaydi, kesib qo'ymaydi, ozor bermaydi aka. Suv paqiriga joy bor aka. Shu chiqaradi, bunisi ham chiqaveradi. Dastavkalar kelishgan holda dastavkasi Farg'ona vodiysiga tekin. Narxini 2 million 100 qilib beramiz. Endi bunisi yer qo'yxona aka, yer. Bu bilan buni razmeri bir xil. Farqi yer qo'yxona. Bu poltaxtalik bo'ladigan bo'lsa, bu yer qo'yxona. Buni narxini aka 1 million 800 ming qilib berdim aka, dastavkasi uyigacha. Vahshiy ish qilar.
دو خالصه. بونس نیه اند. اگه رزمی نه تریان بسیم بریاری متری یا 3 متری کوی خانه. تو تکات تو کشور صغور آده. من اون اوت از لی پیرگرد کلا چکاده که من. اجر اور آده. من. اونو آبشی خوبیشم ولاده. من. مغاز کوی لرگه. من. خوشیاتم ولاده. حالا سس همه از ناپیول است. آبشی کوی خانه بپرند. آبشی گه کیم سر. 8-dan 10 tagacha sug'ur oladi buni ichiga. Katta kichikdi, qara. Ha, 8-dan 10 tagacha qo'chqor, qo'zi bemalol sug'ur oladi. Endi kichikroq bo'ladigan bo'lsa, endi katta-katta qo'chqor 100 kilo, 120 kilolik qo'chqor bo'ladigan bo'lsa, 4-ta sug'ur oladi. Oxirlari alohida ko'ryapsiz. Pollari ham qalindan ekan, aka. Pollari sasnadan bo'ladi. 3-ga 10 likdan tashlangan bo'ladi. 3-ga 10, 12-ga tashlanadi. 4-ta qatirishar ekan, 4-ga o'rga aytaman. Ha, naqa mixta boshqaroq emas, shurupda qatiriladi. Xudo xolasa اکولات نیکلینگ نرخ نه اتپلی نرخ نه خب نشپی که میره نرخ نیست سیز آب نشل ازی اما تلفن خیلی سعی داره سعی کرده یه اتپلی رو من که فرمونه آرزو را خب ور را آه تور میلیون 300 میلیون یه تخصص بیارم من تور میلیون 300 میلیون بنا قصد با من میگم بو پروفیل متریال پروفیل متریال کم متریال به قانعی که بذوب استیم کرده است تایید مو شاب توی کلاری کیتا داره معمولاً نه کلی هستم اکیا، بله هستم مستحکم بولش چون کلینگه، بیت اکیشته، شسته، توت دان کلینگه داره، هر بیت آیا اگه شتابه مکم ترسن یه غلبه چون مسئله گیچون. این دو معمولاً آرایش ناتیل داره، گنجی یه گیچ چون، گنجی آرایش نه چکه تو را داره اکیا، مستحکم بوله. این دو بونسه من اکیا چهار ترسیس، بیام چه بریارم گی بریارم لی یه نه، این دو معمولاً سه کلی دیم، مثلاً بونس 3 تلی اکیا، 3 تلی من، 3 تلی گه. بر رزمی را کنکه. بر رزمی را 230 بریارم. نهش پول خبران. شتا کوچکار صغور آده. بنیم 80 تلگرد که لات چکاده. علاوه دخسیز 80 کوز صغور آد بنیم. 260 بریارم. یه 230 بریارم. به مرال بنیم 80 بیشه. صغور. آبشی خبیزدم ولاده. علاوه ده بول پوزدم بول ولاده. کپاتریانه کوچکار باقلن بول ولاده که. بر نرخ نه که نهش پول خبری. ای کلیشتر بخبر ولاده سانت. 3 میلیون 200 میلیون خبرم هست. وابشی شکلات. پروفیل متریال داخل است. این مخمل نه. خوانه را چتیل دیگه غلاده که. چنین بوشات شوراده. گای کبوتر. چنین بوشات منه. منه. زوره کن. علاوه داخل نوراده. یه غلاده چتیل دیم. خوانه که مستحکم داخل است. استیم از که جواب بیارم است. سوار کس کویوار ماستیه. سلب کت ماستیه. جواب. چونکی از مس خلام است دیگه. منه. یه اند بونس هست که. یه تکرار پایینی. یامان آدم بود. دهشت داد تا ما بارو. کوچکالر گیم چطور؟ رزمیره 380 که بریارن متر بوده دکه. آشی دور چخته. نمادی سس. میگه ایتیم. بونسیگه یکشته، بونسیگه یکشته، بونسیگه یکشته. 80 کوچکار کات تا زن سگوره. بیم آن سگور. 80 کات تا کوچکار سگوره. میام 80 نپیش بوده ده. 12 تا مسیح یه کوی سگار. شناس. وو مال. 12 تا کوی سگوره. 12 تا دن 14 تا گذاشته کوز سگوره. بیت چی کوی وارد چی دن یورو دن اینا. دورا گیم نه. ها من. 3 تا سوپا خرده بار. چی کن جای بار من. من. من جای. کلی هستم. 5 میلیون 200 میلیون یه تخصص بیارم اکی. یه وابشی. کانترل ماتریال دن دسه. توریارم میلیون یه تخصص بیارم اکی. تخصص بیارم. پروفیل بیان کانترل ده فرق بار. چورنشی ده یاسالشی ده فرق بار اکی. سوال چیم من خاری. پروفیل تک کسیش لنجیم ولاده، اکنون ماتریال سه قیمر خیشی راست ملابوله. این دو نه کسل میاد او، شان حسابی گه که. این دو مرسه زکه سیخ لنجیم. آه. اکنون از اوزن هسلا نابکی بریم، شان چه خبر دنیا؟ دور چخته. نه دیگه تو خونه نه، کارکرده. کارکرده حالاته. منو هم تو خونه هم زکه، بیام چکیت از زکه. دوستا نویل آقای درامن. آها. مثلا زکه سیخ چکیت یابد که. چه تابی گل داره؟ زکه سیخ چکیت. پول می کوی خونه تو خونه ولی شغل نمیده که سیزن آمیزان سیز سکیت چه خبره مکه؟ راشم میده آنلنسه راشم میده آنلنسه سکیت چه خبره مکه؟ تلفن